Assalomu alaykum, братишка lar. Xudo xohlasa, bugungi navbatdagi videomiz Cobalt bo'ladi. Avtomat коробка. Ishlari чётко topdi. Monitor qo'ying. 107 000 turibdi. Magnitofon sesi ishlari bor ekan, do'stlar. Avtomat коробка mashinamiz. Bu bulturvellari чётко. Hop. Bir tarafdan ko'ramiz. 10 million so'm bilan kreditga chiqarib beramiz, do'stlar, buni. Kimga 10 million so'm pul bo'ladigan bo'lsa, xudo xohlasa, kreditga chiqarib beramiz. Hamma xarajati ichida: notarius, nomer, texpasport va bolalarim чётко toza turibdi. Mashinamiz klapanda. Ko'rinishi. Telefonlarni aytib yuboring. 97 97 358 20 90. 358 20 90 raqami Twitterda qiziqqanlar. Telegram, WhatsApp bor. Ozroq yetar etmasa qarashib ham turadi. Mansur, Qoraqalpog'iston Respublikasi Berun tumanida, do'stlar. Mashina avtositda turadi, avtositga kelaverasizlar. Buning bahasi ne? 128 keltirib beramiz. 128 milliondan kelishib beradi. 2020-21 yil. Do'stlar. Qiziqqanlar televizorsizlar. Kim 2026 yil avtomat коробка olaman deb yurganlarga bo'lsa, shu videoni tashlab qo'yasizlar do'stlaringizga. Bemalol aloqa chiqarasizlar. Mansur Moslzavoddan qashidan kelaverasizlar. Mashina avtositda turadi, kelaverasizlar. Bundan boshqa mashinalarimiz ham bor. Hamma sotiladigan mashina. Namozlar ham bor.